Vaqtdan sal tevroq ko'tarilganimizda ikkinchi Islomobod ko'chada Ziyonur magazindan to'g'ri kirib kelganimizda 400 metr 500 metr atrofida kiriladi. 6 sotix 4 xona uy bor, hovlimni sotuvga qo'yildi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Ro'parada bitta zal, yonida bitta o'y dahliz, yonida bitta oshxona, o'tiradigan xona bor ekan. Mevali daraxtlari ham bor, 50 tadan ko'p ko'chatlar bor ekan. Some peace in the stations that I throw on, but I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah, I wish there was a song with your name as the title. Ushbu hovlimizni narxini 55 ming dollar deyiladi. Egalarning raqamlarini videoga yozib qoldiraman. Telefon qilinglar. Namanganning yangi uylar nomidan chistani chiroyli narxlarda qilib beriladi. Gaz, suv, svetda umuman yo'q ekan. Wi-Fi'largacha tushirilib qo'yilibdi. 50 tadan shu mevali daraxtlar ham bor ekan. Namangan yangi uylardan uzoqlashmaymiz. Bundan ham zo'r uylar bizning kanalda.